Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bizni kanalga obuna bo'linglar, bizni kanalni kuzatib boringlar. Bizda yangiliklarimiz keldi. Yoshi katta otaxon, onaxonlarga juda ajoyib narsalarimiz keldi. Buni to'liq zaryadda 80 kilometr indamay yuryapti. JMP firmamizdan ham mana, xudo xohlasa, olib chiqdik, ko'rishlaring mumkin. Buni to'liq zaryadida hozirgi paytda 95 kilometr yurib, yozda 100 kilometrdan oshiq yuradi. 45 li akkumulyatordan 5 ta. Manzil Qo'qon shahar, Navoiy ko'chasi, tabobat klinika oldi. Islom Karimov instituti shunday ro'parasida. Moshinachalarni islami, turli tuman assortimentimiz juda ham ko'p. Hozirgi keltirgan Ramazon oyiga ehsonlarni asali, ehsonni eng jannatlarga olib kiradigan sizlarga nimalari, ota-onangizga, oilangizga qiladigan paytda mana bemalol ehson qilsalaring bo'ladi. Tabobat klinikani oldida. Bizga obuna bo'lib qo'yinglar, bizni kanalga, YouTube kanalimizga, xudo xohlasa, yangiliklar qo'yishdan to'xtamaymiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, layk bosib, tarqatib yuborishlaringga iltimos.